Odatda sayohat qilishni yaxshi ko'rgan inson samolyotda parvoz qilishni ham xush ko'radi. Hozirda samolyot dunyodagi eng xavfsiz transport turi hisoblanadi. Biz zavqlanib parvoz qilayotgan paytimiz uchuvchi, komandir, aviadispetcher katta mas'uliyat bilan samolyot boshqarishadi. 1996-yildan boshlab O'zbekistonda avgust oyining har 3-chi yakshanbasi O'zbekiston havo floti kuni bayrami sifatida nishonlanib kelinadi. Biz bugun aviatsiya qahramonlari, komandir, uchuvchi, bort kuzatuvchi va boshqa texnik xodimlar haqida gaplashamiz. Parvoz bilan bog'liq bo'lgan birinchi tasavvurlar milodiy 6-asrda Xitoyda varrak uchirishdan kelib chiqqan. Keyinchalik delta planda birinchi boshqariladigan parvoz milodiy 9-asrda Al-Andalusda Abbos ibn Farnas tomonidan amalga oshirilgan. Birinchi afsonaviy inson parvozi 1783-yilda Parijda amalga oshirilgan. Jean-François Pilater de Rozier va Markiz de Arlandes aka-uka mongolfiyelar tomonidan yaratilgan issiq havo bilan to'ldirilgan sharda 8 kilometr masofani uchib o'tishgan. Balon uchuvchilar tomonidan emas, balki shamol kuchi bilan boshqarilgan. Keyinchalik esa bu boradagi texnologik taraqqiyot natijasida 1884-yilga kelib, birinchi to'liq boshqariladigan parvoz Sharl Renar va Artur Krebs tomonidan elektr quvvati bilan ishlaydigan fransuz harbiy dirijabl La France elektrodvigatel orqali amalga oshirilgan. O'zbekiston solnomasida uning bugungi kuni va kelajagini belgilab bergan muhim voqealar ko'p. 30 yil avval O'zbekiston havo yo'llari milliy aviakompaniyasining tashkil etilishi mamlakat fuqaro aviatsiyasining rivojlanishida yangi davrni boshlab berdi. Ana shu yillar mobaynida Uzbekistan Airways brendi barqaror, xavfsiz va ishonchli aviatashuvchi sifatida dunyoga tanildi. O'zbekistonning milliy aviakompaniyasi butun jahonda Boeing 787 Dreamliner samolyotlarining eng yaxshi eksploatanti deb topilgan. O'zbekistonning milliy aviakompaniyasi 2017-yil mayiga qadar jahondagi Boeing 787 Dreamliner eksploatantlari orasida Dreamlinerlarda avariyasiz eksploatatsiya qilishda parvozlar xavfsizligini va muntazamligini 100%ga ta'minlangan holda eng yaxshi natijani ko'rsatgan. Bugun orzular kemasida Dubai, Dehli, Amritsar, Istanbul, Tel-Aviv, Seul, Frankfurt, Moskva, Kuala-Lumpur, Singapur hamda Riga orqali Nyu-Yorkka qatnovlar muvaffaqiyatli amalga oshirilmoqda. Mana shu parvozlar muvaffaqiyatli bo'lishida shubhasiz uchuvchi va komandirning o'rni beqiyos. Bunday mas'uliyatli ishni ko'p yillar davomida fidoyilik bilan bajarib kelayotgan uchuvchilarimizdan biri Zohid Qo'rg'onov. Faoliyatini 2013-yildan beri ishlayman O'zbekiston havo yo'llarida. Lekin institutga 2008-yil kirganman. 2013 bitirib kelib, 2013dan uchishni boshlaganmiz. Hozir kungacha. Nimaga bu sohani tanlaganimizga kelsak, bu ota kasb deb hisoblasak ham bo'ladi. Chunki meni adam uchuvchi bo'lganlar 32 yil davomida uchganlar. Undan 15 yilini Andiva samolyotida, qolgan 15 yilini menimcha adashmasam, Tu-54 degan sovetskiy samolyot bo'lgan, o'sha yerda kapitan bo'lib pensiyaga chiqqanlar. Va undan tashqari ikkita akam ham pilotchi. Yo'q, hayajon bosmaydi-yu, lekin mas'uliyat his qilamiz. Uchishdan oldin o'zining muhim etaplari bor parvozi, o'sha muhim etaplarida o'zimizni nima desa bo'ladi, sobrani konsentratsiyani bitta joyga qo'yib, misol uchun uchish, qo'nish etaplarida odamni vnimaniyasi kerak bo'ladi ko'proq tepaga chiqib uchganga nisbatan. O'sha shunaqa paytlar sal harakat qilamiz. Sovetskiy samolyot Ilkada uchganman boshida, keyin Airbus'da ham uchganman. Bu samolyotda ozgina uchib, keyin Dreamliner'ga o'tib ketganman, Boeing 787-ga. И hamma samolyotda o'ziga yarasha o'zining kamchiliklari bo'ladi, o'zining plus tomonlari bo'ladi. Eng qiyin reyslar albatta tungi reyslar, kechqurun reyslar, chunki odam baribir o'rgangan kechqurun uxlab, kunduzi ishlashga. O'shaning uchun kechqurunlari ayniqsa tong otishiga yaqin odamni juda ham kuchli uyqu bosadi. O'shunaqa payt
qiyin bo'ladi. Biz kurashamiz uyqu bilan uxlamaslikka harakat qilib, kapitanga yetadi. Kapitan bizga ikkinchi pilot yetadi yoki ikkinchi pilot kapitanga yetadi. Sal qarab turing, uxlab qolsam, uyg'otib yuboring deb. Parvoz soatim 7-3000 soat. Bu unaqa ko'p hisoblanmaydi. Ну, yetarli darajada tajriba bo'lsa bo'ladi, lekin endi boshlanishi bu hali. Yosh katta uchuvchilarda 10 000 dan yuqori bo'ladi parvoz soatlari. Shu 12 000, 13 000, 15 000 soatlar bu juda ham katta soat hisoblanadi. 15 soat, 15 000 soat uchish uchun shu pensiyagacha, 60 yoshgachami, 65 yoshgacha uchish kerak. Aviatsiyada shunaqa naql bor, aviatsiyada mayda-chuyda ish degan narsa bo'lmaydi. Hamma ish bir xilgidek muhim. Har doim o'zining ustida ishlash kerak uchuvchi. Kasbimni nafaqat yaxshi ko'raman, sevaman desam ham bo'ladi. Men o'ylayman, erkak kishi uchun eng yaxshi kasblardan bittasi. 100% ayta olmayman, chunki uchuvchidan boshqa kasbni ishlab ko'rmaganman, boshqa kasbni romantikasini bilmayman va kelajakda misol uchun yana bitta hayot berib, yani kim bo'larding deb so'rashganda yana uchuvchilikni tanlagan bo'larman. Toza kasbsa ham bo'ladi. Dunyo kezasiz. Ko'pchilik odamlar sayohat qilish uchun, dunyo kezish uchun falon pul ishlatib, misol uchun biletlar sotib olishadi, pul ishlatishadi. Biz kasbimiz orqasidan tekinga sayohat qilamiz degan bo'ladi. Ko'p-ko'p chiroyli joylarni ko'ramiz. Oyligimiz juda ham munosib. Uchuvchi bo'lish uchun sog'liq bo'lish kerak. Harakatchan bo'lish kerak. Hamma emas, ko'pchilik etsa bo'ladi. Qanaqadir bir uringa yetgandan keyin, qanaqadir maqsadga yetgandan keyin tashab qo'yishadi. Shu eng katta xato, tashab qo'yish kerak emas, o'zini ustida ishlashni, o'qishni. Vaqti-vaqti bilan o'zimizga yarasha dokumentlarimiz bor, o'zimizni o'qiydigan qonunlarimiz bor, o'shalarni o'qib qaytarib turishingiz kerak. Chunki hamma o'qiydi, lekin bu vaqt o'tgandan keyin esdan chiqishi mumkin. Judayam qiyin savol. Professional uchuvchilarning kasalligi bu shu hamma shoferlarning kasali. Bir necha soatlab turmasdan joyida o'tirib ketasiz. Misol uchun biz Amerikalarga uchamiz, 12 soatlab valyot bo'ladi. Uyqusizlik kasalligi desak ham bo'ladi. I yurak kasalligi. Chunki biz ko'p deb balandlikka ko'tarilganda davleniya kam bo'ladi. Kabinadagi balandlik kam bo'ladi va shu davleniyani qo'nayotganda, ko'tarilayotganda davleniyani o'ynash hisobiga yurak kasalligi ko'p tarqalgan uchuvchilar orasida. Kasbimizning eng yomon tomoni, eng salbiy tomoni desam ham bo'ladi. Nimaga siz bizda grafik yo'q. Masalan, chunki ertalab turib ishga borib, kechqurun kelib uxlamaysiz. Bugun kechqurun uchsangiz, ertaga azonda ertalab uchishingiz mumkin. Iningizga albatta bo'ladi. O'shaning uchun bizada uyqusizlik kasalligi ko'p tarqalgan. Uxlamaymiz. Ishdan kelib charchab kelsak ham bilamiz, charchagansiz, lekin uyqumiz kelmaydi. Uyqusizlikdan immunitetimiz pasayadi bizning. Shu eng katta minus, eng salbiy tomoni bu rejim yo'qligi. Eng uzoq parvozimiz shu Amerika. Samolyotda beriladigan ovqatni yeymiz, hisoblab chiqilgan ratsion ham bo'ladi. Shu uchuvchilar uchun kunlik qanaqadir kerakli moddalar hammasi o'sha samolyot ovqatida bo'ladi. Bortovoy pitaniya deymiz. Chet elga uchib borganda shu gostinitsaning ovqatini yeymiz. Shu bunaqa kaprizni ham emas biz. Nima bo'lsa hammasini yeb ketaveramiz. Avariyaning situatsiyaga tushmaganman-ku, lekin qiyin situatsiyalar har bir parvozda bo'lib turadi. Bu misol uchun yomon ob-havo paytida uchish, qo'nish, bulutlar osmonda momo qaldiroq chaqmoqlar bo'ladi. O'shalarni aylanib o'tishingiz kerak, o'zini qonun-qoidalari bor. Bu stressovay situatsiya deyiladi. Shunaqa situatsiyada pashti har doim bo'ladi, ayniqsa qish, kuz, bahor paytlarida, shu yomg'ir ko'p yog'adigan paytlarda katastrofalar samolyotlarni ag'anashi bo'lib turadi. Bu 90% inson
Chelyabinskiy faktor deydi. İnsan tufayli, o'sha lyotchiklarning o'zini xatosi tufayli bo'ladigan narsa. Sizda orqangizda Airbus samolyotida 150 ta odam bo'lsa, Boeing samolyotida 250 ta, 270 ta odam o'tiradi. Ularning ham hayoti, xavfsizligi sizning qo'lingizda. Mas'uliyatni his qilasiz baribir. Bu mas'uliyatni menimcha ko'proq yana komandir his qiladi. Misol uchun o'zim ikkinchi pilotman, mas'uliyatni his qilaman, lekin komandirning mas'uliyati juda ham katta u. İkinci pilotdan iki barabar ko'proq mas'uliyat his qiladi. Albat parvoz однозначно stress emas, chunki parvozdan biz zavq olamiz. Azgina adrenalin tsa ham bo'ladi, asosan xursandchilik zavq olamiz. Ayniqsa kunduzgi reys bo'lsa, osonroq reys bo'lsa, biz har 3 yilda bir marta malaka oshirish kurslari bo'ladi. KPK deyiladi, qisqartirib bizani ishda har xil fanlardan ekzamin topshiramiz. Samolyot o'zi qanday boshqariladi? Umuman uchuvchilar kabinasida nimalar bor degan savol ko'pchilikni qiziqtirsa kerak. Zohid aka bu savolimizga ham batafsil javob berdilar. Orqangizdan boshlasak, mana bu yerda televizor bor. Styuardessalar eshikni taqillatganda kim eshikni orqasida kim turganini ko'rishimiz uchun shu display orqali ko'ramiz va sistemani AZS-kalari bor. Tepada ham azgina sistemani AZS-kasi. Samolyotga kelganimizdan keyin o'zimizga yarasha protseduralarimiz bor. Sistemalarni parvozga tayyorlaymiz. Bu yerda elektr sistema, gidro sistema, pozorniy sistemalar bor. Hammasini tekshirib, parvozga tayyorlab, keyin navigatsion chastka o'tamiz. Navigatsion chastkada biz FMS deyiladi, Flight Management System, kompyuterga hamma navigatsion danniylarni CDU Control Display Unit qog'ozdan bizda CITA degan dokumentimiz bor. Flight plan, flight plandan ko'chirib, qirg'izib, ko'p savol berishadi, samolyot tepada qanaqa uchadi, o'zini yo'li bormi deb, o'sha yo'lini biz samolyotni miyasiga joylaymiz. Performance deyiladi, performance hisoblab, performanslarni qirg'izib, dispetcher bilan muloqot qilib uchib ketamiz. Dispetcher bizga qaysi yo'ldan yurish kerakligi, qaysi polosani dan uchishimiz kerakligini aytib turadi. Mana bu qurilma orqali biz dispetcher bilan muloqot qilamiz, bu yerda chastotalarni qo'yamiz, bu yerda dvigatelni rычагini ko'rishingiz mumkin. Dvigatelni boshqaradigan rычаг, dvigatelni zapus qiladigan rычаг, bu yerda boshqaradigan organlari qanotni, flaps, bu vazdushniy tormoz deyiladi, speed brake. Uchganimizdan keyin shassini ko'tarib, mana bu o'rta displeylarda asosiy dvigatellarning parametrlarini, sistemalarning parametrlarini ko'rsak bo'ladi, переключатель qilsa bo'ladi sistemalarni. Uchuvchilarning oldida turgan ikkita displeyimizda parvoz haqida ma'lumotlarni ko'ramiz. Balandlik, tezlik, qaysi yo'nalish bilan ketyapmiz va albatta weather radar deyiladi. Bu pogodniy radar ham shu displeylar orqali ko'riladi. Mana bu knopkalar orqali esa biz parvozni boshqaramiz. Bizda bu yerda tezlik, kurs, heading deyiladi va balandlikni qo'yib dispetcherlarni ukazaniyasini bajaramiz. Komandir, uchuvchi, bort kuzatuvchi faoliyati bilan qisman bo'lsa-da tanishmiz quyi, lekin afsuski samolyotlarga texnik xizmat ko'rsatadigan xodimlarni tanimaymiz ham. Vaholanki, yo'lovchilar xavfsizligi ularga ham bog'liq. Aviatsiya tarmog'ida ko'plab yillar davomida fidokorona xizmat qilib kelayotgan texnik xizmat ko'rsatish ustalari bilan suhbatimizni davom ettirdik. Men Polatovat ham shu sohada mana 26 yildan beri ishlayman. O'z ishimdan faxrlanaman. Havo yo'llarida mehnatlarimiz bilan xizmat qilib kelmoqdamiz. Mehnat davomida juda ko'p mashaqqatlar bo'lgan, qancha qiyinchiliklar bo'lgan, chet tilida o'qib kelganmiz, uyqusiz tunlar bo'lgan, ingliz tilini o'rganish, tilni o'rganishga mana shu oqibatda mana hosilni sekin ko'ryapmiz. Bizning ish faoliyatimiz shu samolyot tutib olib, texnik xizmat ko'rsatamiz. Keyingi reysga, keyingi parvozlarga tayyorgarlik qilib, yoqilg'i quyamiz,
moylarga qaraymiz, butun samolyotni tekshirib chiqamiz. Endi kasbdan mashaqqati bu ish qilayotganda qunt bilan qilish kerak. Xayolda boshqa narsa bo'lish kerak emas. Masalan, moy bilan zapravka qilayotganimizda yoki shu bir narsani sistema bilan tekshirayotganimizda xayolda boshqa narsa bo'lib xizmat qilishimiz kerak emas-da. Biz shu bir joyga jamlab turib shu ishlarni qilishimiz kerak. 27 yildan beri shu sohadaman. Shu sohaning nonini yeyamiz. Bir xilla aytadi, agar bu ish bo'lmaganda ben boshqa ish, mamlaka ish bilan shug'ullanardim dedi. Menda xayolimga umuman bunaqa fikr kelmagan. Men xuddi aviatsiya uchun yaratilganman. Boshqa men sohada men ko'z oldim keltirayman boshqa sohada ishlash. Har bir sohaning o'ziga xos jihatlari bor va u qancha noyob bo'lsa, uning sirlarini bilishga bo'lgan qiziqish ham shuncha ko'p bo'ladi. Shu bilan birga har birimizning hayotimizda ish bilan bog'liq qiziqarli holatlar ham uchrab turadi. Pasportni kontrol deymiz, chegara xizmatidan o'tamiz. O'shanda sumkamni ochsam, pasportni olib beraman desam, bort kuzatuvchining sumkasini olib ketib qo'ygan ekanman. Keyin uni qaytarib joyiga qo'yib, o'zimni sumkamni olib, keyin o'zim pasportim bilan nimadan o'tganmiz. Ishimiz qiziqarli joylari ko'p va mashaqqatlari ham ko'p. Mana shu qorda, qishda faqat shu stankada bo'lamiz. Hech qanaqa ustimizda boshpana, navesla bo'lmaydi shu katta stankada. Shu yerda ishlaymiz. Endi uni ham bu sohani ham noni og'ir. Har kim ham bunaqa qiyinchilik ichida olmaydi. Mana men hozirdagi issiq kunlarda shu tashqarida quyosh tagida shu kasbimizdan sevganimiz uchun shu hamma mashaqqatga chidab mana ishlab yuribmiz. Men keyingi kelajak yoshlarga maslahatim yaxshi o'qish kerak. Bu sohada egallash uchun yaxshi o'qib, tilni yaxshi o'rganib, kelajakda yaxshi inson bo'lib, mana shunaqa sohalarda ishlashadi, xudo xolasa. Nikolay Shin, aviatexnik, TX Airbus, Boeing. Начал свою деятельность с августа 2000 года. 5 лет проработал в цехе RG. Потом перевелся в цех Airbus. И с того момента работаю на самолете Airbus. Начинал с Airbus A310, A300. В 2010 году переучились на вот этот красавец наш самолет A320. И по сей день работаю на нем. Я электрик, начиная от лампочек, кончая проводов во всем самолете. Мы являемся работниками уникального предприятия, единственного в среднеазиатском регионе под названием авиационного предприятия Uzbekistan Airways Technics. Осуществляем многие виды деятельности по поддержанию летной годности, техническое обеспечение мы делаем. Наша специальность ориентирована на предоставление ремонт, обеспечение технического обслуживания за такими системами, как приборы, радио, электро. Я тоже работаю 22 года в этом уже предприятии. Мне, допустим, нравится в моей работе то, что она увлекательная. Какие-то там, допустим, неисправности ты устраняешь, и ты этим, можно сказать, гордишься, что ты устранил эту неисправность, что ты там смог это сделать. Ну и сам коллектив у нас очень складный. Мне нравится работать в этом коллективе. Это уникальность. Она единственная в Узбекистане. Нету в других отраслях где-либо. Нельзя просто так, проучив в каких-либо других институтах или что-либо, прийти и работать в этой сфере. Сюда не могут прийти люди, пусть электрики там где-то, еще кто-то. Здесь она уникальна, как и у нас есть две очень важные профессии в авиации. Это пилоты и техники. На этих двух специальностях держится вся авиация. В данном случае гражданский мы имеем в виду. Пилоты и авиационно-технический персонал Узбекистана, коим является АП УАД. Нет, никогда. Даже близко не возникало. Вот я и попал сюда там, по стопам отца, он настаивал на этом. И в итоге я благодарен очень своему папе, что он, грубо говоря, убедил меня в моей данной профессии. Как мы знаем,
каждое мышление человека начинается с детства, когда ему дают какие-либо игрушки. По тому принципу, что какие он игрушки выбирает, туда он возьмет направление. Мы все знаем, что в детстве мы насыщены самолетами, начинаем конструировать что-либо. Так и по стопам этим человек каждый приходит в такой вид работы, так скажем, отрасль, авиация. Было уже заложено в детстве, когда ты видел конструкции различного повода. Потенциал в Узбекистане очень великий. Именно гражданская авиация, грузовая авиация, так как географическое его положение, исходя первое из этого. У нас нет моря. Таким образом, у нас нет мореходных, судоходных, водоходных путей. Соответственно, у нас есть железная дорога, сухопутные дороги и воздушные. Воздушные дороги, естественно, занимают очень большое назначение, исходя из географического положения Узбекистана. То есть мы находимся между Азией и Европой. Большие у нас перспективы на развитие, много планов, которые, я думаю, наше руководство этапно делает, продолжает будет делать. Bortga chiqishimizdanoq bizni chiroyli tabassum bilan kutib oladigan, hech bir savolimizni javobsiz qoldirmaydigan insonlar ham bor. Ha, siz to'g'ri topdingiz. Bular bort kuzatuvchilari. Bu kasb bir qaraganda jozibali, o'ta zavqliga o'xshaydi. Ayniqsa bolalikdagi styuardessa bo'laman degan orzu hammasidan ham shirin. Lekin ushbu kasb egasi bo'lish uchun faqatgina chiroyli ko'rinishning o'zi yetarli emas. Kasbning mashaqqati va zavqli tomonlari haqida Farangiz va Mohinur aytib berdilar. Bu sohaga qiziqmagan qizni o'zi bo'lmasa kerak. Menimcha chiroyli formani kiyib osmonda osmon malikasi bo'lishi ko'p qizlar yoshligidan orzu qiladi. E'lon ko'rib qolganman va o'zimni sinab ko'rishga qaror qilganman va omadim kelib o'tib ketganman. 3 yildan beri malakali bort kuzatuvchi bo'lib ishlayman. Bort kuzatuvchi kasbi shubhasiz qiziqarli kasblardan biri hisoblanadi. Faoliyatingiz davomida qandaydir bir qiziqarli adventure'lar bo'lganmi? Agar shunaqalari bo'lgan bo'lsa, biz bilan bo'lishsangiz. Bunaqa voqealar juda ham ko'p bo'ladi. Hamma reysimizda bo'ladi. Bunaqa voqealar, qiziqarli voqealar. Bir kun Nukusga uchsam, ertasi kuni Yaponiyaga uchaman. Boshqa kuni Amerikaga uchaman. Va har birtasi shunaqa qiziqarli voqealar bo'ladi. Masalan, yaqinda Istanbul reysiga uchdim. İstanbul'da pasajırlardan soramamız, yolcuculardan soramamız. Ne mi içersiniz? Çay, kofi. Yolcuma yakarıp, elbette kofi. 800 dolar gibi bilet alacağım ben ki. Dövettiler. Kim kofi yapıp verdi? Şuna kadar kalı kop boladı. Kopunca kara adamla bilen uçkanımızda, kara adamla hojatxona qatdaligini bilmasdan oshxonaga kirib kelishadi. Har xil yo'lovchilar bo'ladi. Biz ular bilan xushmuomala bo'lishga harakat qilamiz. Bort kuzatuvchi qanday talablarga javob berishi kerak? Ya'ni hozir bizni tomosha qilayotgan ko'p teletomoshabinlarimizda aynan shu savol paydo bo'lgan. Ularda ham bu sohaga qiziqish bor. Qanday talablar asosida ishga olinadi? Bort kuzatuvchi bo'lish uchun birinchi o'rinda ingliz tili, rus tili va o'zbek tillarida yaxshi gaplasha olishi kerak. Bo'ylari 1.70 dan baland bo'lish kerak va bo'ylari vazniga mutanosib bo'lish kerak. Kasbingizni qaysi jihatlari uchun yaxshi ko'rasiz? Kasbimni birinchi o'rinda yaxshi ko'rgan jihatlarimdan bittasi bu dunyo kezamiz. Har xil odamlarni uchratamiz, ular bilan suhbat quramiz. Masalan, men o'zimni boshqa kasbda tasavvur qila olmayman. Har kuni bir xil vaqtda uyg'onib, bir xil ish joyiga borib kompyuter oldida o'tirishni o'zimda tasavvur qila olmayman. Ishimni juda ham yaxshi ko'raman, yaxshi ko'rib bajaraman hamma ishlarimni. Shu paytga qadar ish faoliyatingiz davomida nechta mamlakatda bo'lishga muvaffaq bo'lgansiz? Ish faoliyatimni boshlaganimga 3 yil bo'lgan bo'lsa, 3 yil ichida 10 tadan ko'p davlatlarda bo'ldim. Yevropadan London, Frankfurt, Parij, Osiyodan Seulda bo'ldim yaqinda, Bangkok, Kuala-Lumpurga uchganman. Va shunga o'xshagan ko'p chiroyli shaharlarda bo'lganman. Ishimizning qiyin taraflaridan bittasi bu uyqusizlik,
kam uxlaymiz. Har kuni kechqurun uxlamaysiz. Bir kun kechqurun reysiz bo'lsa, bir kun kunduz kuni reysiz bo'ladi. Shu taraflama azgincha qiynalamiz. Orzuyim yana ham ko'proq shaharlarda sayohat qilish, kasbiy o'sish va o'z kasbimni yetuk va professional mutaxassisi bo'lish orzularimdan bittasi. Men Uzbekistan Airways aviakompaniyasida 4 yildan beri bir kuzatuvchi bo'lib faoliyat olib boraman. Ish faoliyatimiz davomida har xil hodisalarni guvohi bo'lamiz. Chunki o'z bilasiz, samolyotimizga 280 gacha yo'lovchi sig'adi va ularda 280 ta odam har xil millatga mansub, har xil jins vakillariga mansub va 280 xil insonning kayfiyati. Yaxshisi va yomoni ham bo'ladi. Yomonlarni aytib o'tish menimcha kerakmas deb o'ylayman. Yaxshilaridan aytib o'tsam, bu ya'ni bizning sportchilarimiz bilan reys uchish, olimpiada chempionlari bilan reys uchish, ya'ni yuqori kayfiyatda ular g'alaba qozonganini ko'rib, biz ham ular ush kuxda xursand bo'lib reyslarni amalga oshiramiz. Parvoz davomida qanaqadir bir avariyaviy holatlar ham bo'lganmi? Ish faoliyatimiz davomida noxush holatlar bo'lmagan. Chunki bizni uchuvchilarimiz juda yaxshi tayyorlangan. O'zingiz bilasiz, bort kuzatuvchilar ham avariya holatlariga yaxshi tayyorlangan. Faqatgina tabiatdan sodir bo'lingan hodisalar bu turbulentnostda biroz noqulaylik yuzaga keladi. Ya'ni samolyot silkinganda yo'lovchilarimiz birinchi marta parvoz qilayotgan yo'lovchilarimizga ozgina qo'rquv bo'lishi mumkin, lekin bu ham uncha sezilmaydi. Bort kuzatuvchilari ham oddiy yo'lovchilar sifatida bir xil taomlarni iste'mol qilishadimi? Taomlarimiz yo'lovchilarning taomlaridan deyarli farq qilmaydi, chunki bortga bir xil ovqatlarni joylashtirishadi. Ulardan tovuq, baliq va go'sht. Shuning uchun biz ham ular bilan bir xil taomlanamiz. Yo'lovchilarning soniga yetarli darajada bo'lmagan holda ovqatlarni joylashtirishadi bortga. Va biz bunday holatlarda o'zimizning ovqatlarimizni beramiz. Chunki yo'lovchilar och qolish kerak emas. Yo'lovchilarning kayfiyati biz uchun har doim muhim. Bunday holatlarni bildirmaslikka, ya'ni ularga sizga ovqat yetmay qoldi deb aytmaslikka harakat qilamiz va o'zimiz ovqatimizni beramiz. Bort kuzatuvchilarning oylik maoshi yaxshimi? Oylik maoshlarimiz yaxshi. O'z ehtiyojlarimiz uchun yetadi. Faoliyatimiz davomida qiyin holatlardan biri bu vaqt soat. Ya'ni biz Yaponiyaga uchib ketsak, bu yerdan kechqurun uchsak, u yerda ertalab bo'lgan bo'ladi. Ya'ni biz hali tunni oxirgacha tugatmasdan turib, kunduzga kelamiz. Sizning yodingizda qolgan eng esda qolarli parvoz qaysi mamlakatga bo'lgan? Olimpiada chempionlari bilan uchganimizni aytadigan bo'lsam, ular ya'ni ular uchun biz bortni shunaqa chiroyli tayyorlaganmizki, ya'ni ular hali mamlakatga kelmasdan turib, samolyotdanoq O'zbekistondaligini his qilishgan. Yaponiyada bo'lib, lekin samolyotga kiriboq O'zbekistondaligini his qilishgan va biz ularni g'olib bo'lganlarini ko'rib, biz ham boshqacha kayfiyatda ishlaganmiz va kutib olishganda o'zingiz bilasiz, aeroportda har doim karnay-sonay chiroyli kutib olishadi. Bort kuzatuvchi bo'lish istagida bo'lgan yoshlarga qanday maslahat yoki tavsiya bergan bo'lardingiz? Ularga maslahatim avvalambor orzu qilishdan to'xtashmasin. Orzular albatta ushaladi va hozir yoshlar uchun juda ham ko'p imkoniyatlar bor. Ya'ni til o'rganish juda ham oson. Yangi usullar chiqqan, ya'ni har xil qiziqarli usullar til o'rganish bo'yicha va ularga maslahat bergan bo'lardim, ko'proq til o'rganib, o'zlarini rivojlantirib va hozir yoshlarda aynan qaysi kasbga qiziqish bo'lsa, shu kasbga erishishga imkoniyatlar juda ko'p. Aviatsiya xizmatlari xalqaro bozorida O'zbekiston milliy aviakompaniyasi bilan hamkorlik qilish istagini bildiruvchi talabgorlar ortib bormoqda. Milliy aviatashuvchi o'zining aviatamirlash bazasi tufayli mustaqil ravishda o'z samolyotlarining uchish yaroqliligini ta'minlash va xorijiy aviakompaniyalar havo kemalariga sifatli texnik xizmat ko'rsatish imkoniga ega bo'ldi. Milliy aviatashuvchining MDH miqyosidagi ulkan rejalari O'zbekistonning fuqaro aviatsiyasi jadal sur'atlarda rivojlanib va yuksalib borayotganini ko'rsatadi.
Milliy aviakompaniya jamoasi aviatashuvlar bozorida yetakchilikni ko'zlagan va albatta uning faoliyatida asosiy mezon barqarorlik, ishonchlilik va qulaylik shioriga sodiq qolgan holda yo'lovchi va parvozlar xavfsizligini ta'minlash bo'lib qoladi. Biz bugun ozgina bo'lsa ham, lekin samo sarhadlari lochinlari faoliyatini ko'rsatishga harakat qildik. O'zbekiston havo floti hamisha taraqqiy etishini tilab qolamiz.